Assalomu alaykum, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Barchalarimiz onalik tuyg'usi dunyodagi eng kuchli his tuyg'u ekanini juda ham yaxshi bilamiz. Biroq ba'zi hollarda bolaning ota-onasiga bo'lgan muhabbati bundan aslo qolishmasligi ham mumkin. Biz bilan ushbu videoni oxirigacha tomosha qiling va siz buning sababini albatta bilib olasiz. Xitoyning jamoat transportida sodir bo'lgan ushbu voqea tasodif yo'lovchini juda ham ta'sirlantirib yubordi. Boisi Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sof savdo internet magazini ko'plab taklif va istaklarga binoan endi Yekaterinburgda. Bizning mahsulotlarimizni Yekaterinburg ichida 1 soatda qabul qilib oling. Qaytgancha biz tez kunda Koreya hamda Turkiyada o'z ish faoliyatlarimizni boshlaymiz. Ushbu yo'lovchi bolaning onaga nisbatan sodir etgan qoyilmaqom xatti-harakatining guvohiga aylangandi. Bir inson bolasi bor ayolga o'z joyini bo'shatib berdi. Ayol ishdan qaytayotib qattiq charchagani bois joyiga o'tirgach darrov uxlab qoldi. Onasini uyquga ketganini ko'rgan bola keyinchalik butun dunyoni lol qoldirgan ishga qo'l urdi. U o'z qo'lini tutquch orasiga o'tkazib, onasining uxlab olish uchun qulay sharoit yaratib berdi. Ushbu tasvirni suratga olgan inson bolaning xatti-harakatidan benihoya ta'sirlandi va ushbu suratni ijtimoiy tarmoqdagi o'z sahifasiga quyidagi izoh bilan joylashtirdi. Barchamiz o'z onalarimizni sevib, ularni qattiq hurmat qilishimiz lozim. Bu bola amalga oshirgan ish meni qattiq ta'sirlantirib yubordi. Ushbu harakat barchalarimiz uchun o'rnak bo'lishi kerak. Bola onasi o'tirgan o'rindiqning yonida somkasini ushlagan holda tik turgandi va onasi uxlab olishiga qulay bo'lishi uchun tutquch o'rniga o'z qo'lini qo'yib oldi. Internet foydalanuvchilarining ushbu holatga munosabati o'zini ko'p kuttirib qo'ymadi. Ba'zilar hatto iltimos, bu bolani topishda menga ko'maklashib yuboring, chunki unga o'xshagan bolalar bu dunyoda deyarli qolmadi. Men o'z qizimga kelajakda shunday kuyov uchrashini xohlayman deb ham yozishdi. Bir nechta jurnalistlar ushbu bolani topib, undan intervyu olishni va ushbu xatti-harakatini maqtab qo'yishni istashganda, balki yoringizda kimdir bu unchalik ham katta ahamiyatga ega emas deb hisoblar. Biroq aslini olganda, bizning davrimizda bunday harakatlar o'ta noyob ishlar sirasiga kiradi. Negaki aksariyat hollarda ota-onaga nisbatan aytilgan nojoiz so'zlar yoki bolalarning to'liq befarqligini ko'rish mumkin bo'ladi. Ammo bu bola ushbu harakati bilan bolaning ota-onaga bo'lgan munosabati aslida qanday bo'lishi lozimligini yaqqol ko'rsatib berdi. O'z ota-onangizni qadriga yeting, chunki ular abadiy emaslar. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Sof savdo nuqtaru internet magazinida. Qorlarni yo'qotib press chiqaring. Oyoq terlashi va tanadagi tutqanni yo'qotish. Sof savdo nuqtaru internet magazinida. Oq do, qora do, sariyob, ajinlarni ketkazadi. Sof savdo nuqtaru internet magazinida.